Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qandaysizlar? Yaxshimi, charchamayapsizlarmi? Bugun sizlarga пиздатый akkaunt ketdik ko'rib chiqamiz. Shuni IDsiga e'tibor beramiz. И nikiga ahamiyat bermaymiz. Ne kirsa прокатка и baby. Vau, просто. Ne qarasak, original прокатка, missiya 1 2 3 maska, baby akkaunt просто bomba. Kolleksiyasiga shunday o'tib, ne qarasak, 89-daraja kolleksiya. Oy oy oy. G'aznaga shunday o'tib, kiyimlarga shunday avtomatlarga o'tsak, hamma avtomatlar full, 416 full. Kiyimlarga shunday o'tib qarasak, ikkita beb. Oy oy oy, sarig'i, oqi. Oy oy oy. Missiya bir bor edi. Cho'ta ko'rinmayapti-da hozir. Ne qaraymiz? Hozir topolmadim. Topib ko'rganlar kommentga yozib qo'yaman. Lekin missiya bor ekan, mana topdim. Oy oy oy, missiya A. Oy oy oy. Mana bugungi akkauntimizni обзор i tugadi. Obuna va layk bosib qo'ying, jigar. Обязательно siz bosing. Tez.